Turnik katta-yu kichikka birdek foydali mashq hisoblanadi. Uning asosidagi mashqlar maktab davridayoq jismoniy darslar rejasiga kiritilgan bo'ladi. Ushbu videoda har kuni turnikda tortinish, organizmda qanday o'zgarishlar sodir bo'lishi haqida gaplashamiz. Shunday ekan, videoni oxirigacha tomosha qiling. Turnikda mashq qilishning qanday foydasi bor? Turnik bel va umurtqa pog'onasining salomatligi uchun juda muhimdir. U qomatning tik va to'g'ri bo'lishi, mushaklarning mustahkamligi va butun organizmning sog'lom bo'lishiga xizmat qiladi. Turnikdagi jismoniy mashg'ulotlar har qanday dori vositalarini o'rnini bosib, immun tizimining pastligida yordam beradi hamda ko'plab kasalliklarning oldini oladi. Tananing salomatligini saqlashda shiddatli mashq bajarishga hojat yo'q. Shunchaki badan tarbiya yoki turnikda osilishning o'zi kifoya qiladi. Ammo muntazam mashq qilish orqali kuchliroq samaraga erishish mumkin. Turnikda haftasiga bir marotaba 10 daqiqa osilgandan ko'ra har kuni 1-2 daqiqadan osilib turgan ma'qul. Turnikda osilish umurtqa pog'onasiga kun davomida tushadigan og'irlikni kamaytiradi. Bunda umurtqa pog'onasi tortilib, bel mushaklari kengayadi. Tayanch harakatlanish tizimi hamda umurtqa pog'onasi orasidagi disklar muammolarida turnikka tortilish tavsiya etiladi. Turnikda tortilish vaqtida yurak qon tomir va nafas olish tizimiga katta bosim tushadi. Shuning uchun mashqni to'g'ri bajarish zarur. Turnikdagi mashqlar qomatning tik bo'lishi, bel, qo'llar, press va ko'krak qafasi muskullarining mustahkamlanishiga yordam beradi. Agar ushbu mashqlarga qo'shimcha og'irlik qo'shilsa, bu mushak massasini ortishiga hamda tananing kuchli bo'lishiga imkon beradi. Muhimi, tana qizib olgandan so'ng turnik mashqlarini bajarish lozim. Erkaklar uchun turnikdagi mashqlar erkaklar uchun alohida ahamiyat kasb etadi. Chunki u tanani quvvat bilan ta'minlab, jinsiy faollikni oshirishga yordam beradi. Agar oyoq va belga og'irlik tushirish orqali mashq qilinsa, testosteron miqdori oshib, a'zolardagi qon aylanishi yaxshilanib, mushaklarning kuchi ortadi. Erkaklik gormonlari va adrenalin miqdori me'yoriga keladi. Shuningdek, turnik mashqlarida tana ko'rkamlashadi. Miya, yurak va boshqa a'zolar kislorod bilan ta'minlanishi yaxshilanadi. Umurtqa pog'onasi va ko'krak qafas muskullari mustahkamlanib, chidamlilik va tana kuchi ortadi. Bel, yelka hamda qo'l mushak massasi ortadi. Ayollar uchun turnik ayollar uchun ham juda foydali. U qomatning chiroyli shakllanishiga yordam berib, press, oyoqlar va sonning mushaklarini chiqaradi. Ozishga yordam berib, ko'krak hajmini ortiradi. Qo'l paylarini mustahkamlaydi. Umurtqa pog'onasining sog'lom bo'lishiga xizmat qiladi. Bolalar uchun zamonaviy bolalar kompyuter qarshisida o'tirib, o'yin o'ynashni juda yoqtiradilar. Bu esa aynan umurtqa pog'onasidagi muammolar yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Asta-sekinlik bilan skleroz yoki osteoxondroz kasalliklari rivojlana boshlaydi. Buning uchun bolani turli jismoniy mashqlarni bajarishga odatlantirish zarur. Jumladan turnikka tortilishga. Bu orqali umurtqa pog'onasi sog'lom va to'g'ri bo'ladi. Quyidagi kasalliklarda turnikda mashq bajarish mumkin emas. Osteoxondroz, disklararo churra, kifoz, lordoz, skoliyoz, spondiloz, disklar o'tirib qolishi, yuqori bo'g'im kasalliklari va albatta xavfsizlik texnikasi haqida unutmaslik lozim. Tortinishlarni to'g'ri holatda bajaring. Oyoqlarning bukilishi to'g'ri burchak ostida bo'lishi zarur. Harakatlar tik holatda amalga oshirilishi kerak. Tananing silkinish orqali emas, mushak kuchi orqali yuqoriga ko'tarish lozim. Har qanday g'ayritabiiy og'riq yoki o'zgarishlarda mashqlarni to'xtatib, mutaxassis bilan maslahatlashish lozim. Mashqlarni muntazam, to'g'ri bajarish va qoidalarga amal qilish orqali umrni bir necha yilga uzaytirish mumkin. Siz ham turnikda mashq bajarasizmi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.